1997 yılda ketganmiz. Xo'jayinim bilan birga Zambiyaga ishlagani. Shu paytda endi ana Sovet ittifoqi endi parchalanib, hamma o'zi bilan o'zi ovora bo'lib, pul yetmay qolgan, oilalar kichkina bo'lgan. Yo, bolalarga yig'ish kerak, o'qishiga yig'ish kerak deb ketganmiz. Birinchi borganimiz albatta juda qiyin bo'lgan. Har 3 kunda ketamiz, ketamiz, ketamiz deb. Azgina sabr qildik, bo'pti, mayli birinchi kontraktdan keyin ketamiz deb. Keyin qizim o'qishi bo'lib qoldi, uni to'lash kerak. Keyin yana qolaylar deb. Shu bilan mana 26 yildan beri yana azgina ish qilib olaylik, yana azgina u bu narsa qilib olaylik deb yuribmiz.